Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamol Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent rayoni Hasanboy degan joydamiz. Mana shu narsalarga semental xurnajinchalarni ko'rsatib o'tamiz. Sotiladi ikkalasi ham. Bugungi sanamiz 19-may haftaning chorshanba kuni. Kelaverasizlar, ma'qul kelib qolsa, narxlarni tanishtirib o'tamiz. Like bosib kanalimizga mehmonlar, podpisa kanalimizga bosib qo'yasizlar, qo'ng'iroq chaqirib, videolarimiz ko'rsatib, videorolikni boshladik. Hurmatli do'stlar, mana videorolikni boshladik. Bu bash kichkinamiz, og'dan kelgan privoznoy. Privoznoy bolasi 4 oylik. Onasining qornida kelgan, shu yerda tug'ilgan. Zavodskoy to'qol. Bu molimiz haqiqiy o'sha toza 100% semental bolacha, xunazincha. Nargisi shu yerda shu yerda tug'ilib o'sgan bu. Shu yerda tug'ilib o'sgan. Mana. Yelini zo'r soladigan, uzun-uzun ekan buniki ham lekin. Sifati zo'r lekin. Yelilar uzun. Qancha uzun ekan yelilar ha? Va hali necha oylik bo'lgan ekan bu aka? 6 oylik. Bunisi kattamiz 6 oylik, bunisi 4 oylik. Bunisi 4 oylik. Tayyib, bunisini ham ko'rsatib bek. Ularni xudo xolasa sut berishi, sut yo'nalishi bo'yicha bo'ladi xudo xolasa. Va buniki endi anaqa bo'ladi. Yosh, xunazincha. Bunisi qancha mana ko'rinib. Hop, bunisini 8.5 deyamiz. Buni 8.5 million so'm kami bor, xunazincha. Bo'ylari 1 metrga boradi bunisiniki. Bunisiniki 1 metrdan oshadi. O'tadi buniki. Buniki o'tadi. Bunisi necha bo'ladi? Bunisini 8 deyamman. Ikkalasini quyosi yo'q oladigan bo'lsa, ancha yumshoq qilib kelishtirib beraman. Kelishtirib berasiz. Bunisi 8 million, bunisi 8.5 million. Bunisi 8.5 million. Bo'ldi, bunisi 8.5 million so'm. Bunisi 8 million. Qo'yan sifat mol. Bunisi shu yerda tug'ilib o'sganligi sababli bo'yi baland bo'lsa ham, yoshi katta bo'lsa ham arzonroq-a lekin. Endi shoxini kuydirmaganman men. Bu sigir qiladiganlarga buni shoxini o'zi shox kerak, masalan, zanjir soladi, boshqa qiladi, boylash kerak bo'ladi. Shunga mana shox kuydirilmagan. Shuning hisobiga buni narxi arzonlik. Ha, bu ichi 100% garantiya. Chotki moldagi. Metalligi. Buni yellari ham uzun-uzun ekan. Shunaqa sutchi polvon bo'ladi-da bular. Bemalol mazasi sog'asi qoladi. Xo'p, xolos. Yumshat kelishtirib berasiz bir joyda olganga. Ikkalasini bir joyda olganga ancha yumshoq bitadi. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'yam. Orqalarini ko'rasizmi, to'r burchakligini? Mana, ha? Bu hali yaxshi boqilmagan shekilda. Ha, ovqatdan qiynalgan bular. Agar bular toblab yaxshi boqaydigan bo'lsa, bir oyda o'zgarib 12 million, 10 millionlik mol bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Ani kattasi kuzguji bemalol qochadi. Yaxshi boqilsa agar buni sifatiga sifat qo'shilsa agar buni. Mana ovqat yeyishlarini ham ko'rsatib qo'yaman. Ovqat yeyish somoni shu yot mana. Ha, mollar yaxshi lekin, xudo xolasa. Buni boqish kerak ular, yaxshilar. Quruq somonni urayotding. Ichida ozgina suv berdimi kuygan shekilli aka? Yo'q, bardi yo'q deb bizda. Bardi bo'lsa qanaqa? Shunday suvni quyib yuborganmisizmi? Shundoq suvga yuvitilgan, ustasi yana toza suv quyib yuboraman bu. Mana shu yerda. Yaxshi boqish, kepakka to'yish kerak. Shunaqa. Bardilar ichib yaltillab ketadi ularning. O'tga chiqarilsa bu mollar. Ko'kotni ham yeydi, dalaga bemalol qo'yib yuborsa. Bemalol deng, hozir paytda. Shunaqa. Shunaqa gaplar, hurmatli do'stlar, kelib mana savdosini qilib olaverasizlar. Hammaga omad, ishlaringiz rivoj, kelinglar.